Alaykum. Abdulhay Darvoza obunachilar, mana xudo xohlasa ish jarayonidan lavha. Chust Qoraqo'rg'ondagi aka, xudo xohlasa darvozamiz tayyor. O'zimiz kelasi sezonni aytgan ha dedingiz-ku o'sha kuni. O'sha kungi aka. Mana bu Buxoro darvozasi, Qoraqo'rg'onlik aka, sizniki bilan bir xil bo'lyapti shu ham. Полный метраж усиленный variant, xudo xohlasa bu orqa ko'rinishi bu. Orqasi bu, xudo xohlasa. Abdulhay darvozalari sifatli, качественный brend asosida ishlab chiqaramiz. Любой ishlarimizga javob, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarimizga javob beramiz. Xudo xohlasa mana ishlarimiz без краска. Xo'p, ish jarayonida ketyapti. Mana bu darvoza qayerki, bu darvoza? Qayerkidir esda yo'q. Mana bu darvoza Toshkent darvozasi. Mana bu Qoraqo'rg'onlik aka, mana сварка ni e'tibor berib qo'yasiz mana. Ko'ryapsiz, aka? Любой joyda zich bir qarich urib tashlamaymiz. Mana bu darvoza toshkentlik aka, siz darvozangiz 2.95 ga 3.60 lik darvozani orqa ko'rinishi va oldi ko'rinishi. Bizda hamma сварка lar bir xil, xudo xohlasa mana. Hali bir qarich urib tashalmaydi. Inshaalloh bu yerda ish jarayonlar ketyapti. Go'zallik okan darvozalar bityapti. Go'zallik okan darvozalari bu. Orqa tomoni mana bu Andijonga chiqib ketadi mana bu darvoza. Listlarimiz 1.3 плюсовый. Котельный list, radiator deydi, kimlardir котёл deydi. Profil 6 ga 4. Mana bu darvoza ham qaysidir darvoza. Xudo xohlasa bu shunaqa zang holatda tayyorlab turib, haligi xomashyo yoqib turib, mana bunaqa yalpillatib, keyin шпаклёвка qilinadi. Yog'largacha chiqarib tashlanadi, artib najdadi. Mana bu darvoza Samarqanddan kecha olganmiz. Samarqand Urgut darvozasi, xudo xohlasa, aka, полный безлог bo'lyapti. Полный усиленный variant bo'lyapti, xudo xohlasa. Mana inshaalloh ishiga o'rtadan o'ngga bo'lyapti mana. Ish jarayonidan lavha bu. Mana bu Chust Pop Marg'izor darvozasi. Pop Marg'izorlik aka, shu siz darvozangiz. Aka safardalar, ukalari darvoza qilib berganmiz, ukalar orqali chiqib kelganlar, xudo xohlasa. Полный 2 birlik variant. Kuzatishda davom etasizlar, sog' bo'linglar, charchamani. Qolgan uni darvoza bilan mana bu darvozalar endi boshlanadi, xudo xohlasa.